92-mavzu trigonometrik tengsizliklar. 92/1 sinus x bilan bog'liq bo'lgan trigonometrik tengsizliklarni yechish. Sinus x bilan bog'liq bo'lgan trigonometrik tengsizliklarni yechishni ko'rib o'tamiz, lekin undan oldin bir ikkita ma'lumot aytib ketishim kerak. Demak, 4 xil turkumdagi trigonometrik tengsizlik ko'rishimiz mumkin: sinus x, cosinus x, tangens x hamda kotangens x. Sinus x hamda cosinus x bilan bog'liq trigonometrik tengsizliklar birlik aylana yordamida yechiladi. Shuning uchun sinus x bilan bog'liq trigonometrik tengsizlik berilgan paytda uning pastiga yechishim uchun birlik aylana chizib qo'ydim. Bu bejizga emas, chunki hozir aytib o'tdim, sinus hamda cosinus bilan bog'liq trigonometrik tengsizliklar birlik aylana yordamida yechiladi. Tangens hamda kotangens bilan bog'liq bo'lgan trigonometrik tengsizliklar esa ularning grafiklari yordamida yechiladi. Demak, biz hozir sinus bilan bog'liq bo'lgan trigonometrik tengsizliklarni yechishni siz bilan o'rganamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi birlik aylana hamda mana bu tengsizlikni yechish algoritmi. Sinus hamda cosinus bilan bog'liq bo'lgan trigonometrik tengsizliklar aytib o'tganimdek birlik aylana yordamida yechiladi va birlik aylana yordamida yechgan paytda ham bizga kerak bo'ladi tengsizlikni yechish algoritmi. Tengsizlikni esa mana bu yuqorida yozib qo'ygan 5 ta ketma-ketlik asosida yechaman. Sinus x katta 1/2 tengsizlikni ko'rib chiqadigan bo'lsak, birlik aylana chizdim. Birlik aylana bilamiz, markazi 0 da 0 nuqta va radiusi 1 ga teng bo'lgan aylana. Demak, mana shu 5 ta savolga javob berib chiqsam, natijada tengsizlikning yechimiga ega bo'laman. Birinchi savol. Sinus x katta 1/2 tengsizlikda qiymat qaysi o'qdan olinadi? Qiymat degan paytda sinus katta bo'lib turgan son nazarda tutilgan. 1/2 u ildizosi 3/2 bo'lishi mumkin, ildizosi 2/2 bo'lishi mumkin, ildizosi 3/5 bo'lishi mumkin va hokazo. Birinchi savol, qiymat qaysi o'qdan olinadi? Ma'lumot o'rnida aytib ketaman. Sinus bilan bog'liq tengsizliklarda qiymat doimo y o'qdan olinadi. Cosinus bilan bog'liq tengsizliklarda esa qiymat doimo x o'qdan olinadi. Tangens bilan kotangensda boshqacha. Uni ana shu tangens kotangensni mavzusiga borgan paytda tushuntiraman. Mana bu ketma-ketlik ham faqat sinus va cosinus uchun ishlaydi. Qiymat y o'qdan olinadi sinusda, cosinusda bo'lsa x o'qdan olinadi. Demak, hozir sinusga oid tengsizlik yechib turganligimiz uchun qiymatni y o'qdan olaman. 1/2 degan nuqtani belgilayman y o'qida. Y o'qida musbat qiymatlar bilamiz, yuqorida joylashadi, manfiy qiymatlari pastda joylashadi. Hamda birlik aylana bo'lganligi uchun mana bu radius 1 ku 1/2 1ning yarmi bo'lganligi uchun aynan o'rtasidan joylashadi 1/2 degan nuqta. Birinchi savolga javob berib bo'ldik. Qiymat qaysi o'qdan olinadi degan paytda qiymatni y o'qdan oldik. Endi ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Ya'ni sinus x qachon 1/2 degan qiymatga teng? Buni topish uchun mana shu 1/2 nuqtadan u x o'qiga parallel qilib kesib o'tiraman. Ya'ni aylanaga vatar o'tkazaman. Bilamiz, sinus x 30 gradusda 1/2 ga teng. Demak, mana bu nuqta 30 gradus. Qaysi nuqtada shu qiymatga teng degan savolga javob berdik. 30 gradusda mana shu 1/2 degan qiymatga teng. Endi uchinchi savol. Qaysi yoy yechim? Qaysi yoy yechim? Mana bu vatarimiz aylanani ikkita yoyga ajratdi. Balandda kichkina yoy, pastda esa katta yoy. Endi aynan qaysi yoyni yechim sifatida qaraymiz. Buni topish uchun tengsizlikka qaraymiz. Tengsizlikda sinusning 1/2 dan katta qiymatlari ol deyilgan. 1/2 dan katta qiymatlari bilamiz yuqorida joylashadi, kichik qiymatlari esa pastda joylashadi. Kattalari so'ralganligi uchun yuqoridagi kichkina yoy yechim sifatida qaraladi. Endi 4-chi ketma-ketlikda boshlang'ich nuqta qaysi deyilgan, 5-chisida tugash nuqtasi qaysi deyilgan. Bizda ikkita nuqta bor. Buning bittasini 30 gradusga tengligini bilamiz. Ikkinchisini esa hali topmadik. Uni topishning yo'li juda oson. Qaranglar, 30 gradus yoy bo'ylab harakatni davom qildirsam, bu yerga kelgan paytda 90 gradus bo'ladi. Endi 30 gradusdan 90 gradusga kelgancha 60 gradus masofa bosib o'tdimi? Bu tarafda ham 60 gradus masofa bosib o'tadi mana bu nuqtaga kelguncha. Chunki bu OX o'q bilan mana bu vatar
parallel bo'lgandan keyin mana shu yoyi qancha bo'lsa, bu yoy ham shuncha bo'lishi kerak. Demak, 30 gradus 90 ga keldi va ustiga yana 60 gradus qo'shsak, yana 60 gradus yoy bosib o'tsa, ikkinchi nuqtaning qiymati kelib chiqadi. Bu 150 gradus. Endi bizda boshlang'ich nuqtasi ham mavjud, tugash nuqtasi ham mavjud. Yagona savol, qaysi biri boshlanish nuqtasi, qaysi biri tugash nuqtasi? Ma'lumot aytib o'taman. Doimo boshlanish nuqtasi tugash nuqtasidan kichkina bo'lishi kerak. Kichkinasi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta. Bundan ko'rinib turibdiki, boshlanish nuqtasi 30 gradus, tugash nuqtasi 150 gradus. Javob: 30 gradusdan katta bo'lishi kerak x va 150 gradusdan kichkina bo'lishi kerak. Endi bunga davr qo'shib ketishim kerak. Xuddi trigonometrik tenglamalarda davr qo'shganimiz singari, trigonometrik tengsizliklarda ham davr qo'shiladi. Sinus bilan bog'liq hamda kosinus bilan bog'liq tengsizliklarda ikkalasiga ham 2 pika davr qo'shiladi. Tangens hamda kotangens bilan bog'liq tengsizliklarda esa pika davr qo'shiladi. Demak, buni davr qo'shsam 30 gradus plus 2 pika x 150 gradus plus 2 pika. Radianga o'tib ketaman, chunki trigonometrik tengsizliklarda javob ko'pincha radianda. Doimo desak ham bo'ladi, javob radianda qabul qilinadi. 30 gradus bu pi taqsim 6 radian plus 2 pika x 150 gradus 5 pi taqsim 6 radian plus 2 pika. Yana ham tushunarliroq bo'lish uchun yana bitta misol ko'ramiz. Sinus x masalan katta ildiz osti 2 taqsim 2 dan. Birlik aylanib chizamiz. Birinchi savol, qiymat qaysi yoqdan olinadi? Sinusga oid barcha tengsizliklarda qiymat y o'qdan olinadi. Demak, y o'qida ildiz osti 2 taqsim 2 degan nuqtani tanlayman. Ildiz osti 2 taqsim 2 bu musbat son bo'lganligi uchun y ning musbat tarafidan ildiz osti 2 taqsim 2 degan nuqtani belgilayman. Endi bundan o'x o'qiga parallel qilib batar o'tkazaman. Bu yerda bir nuqta kelib chiqadi, bu yerda ikkinchi nuqta kelib chiqadi. Ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Ya'ni sinus qachon ildiz osti 2 taqsim 2 ga teng? Bilamiz, sinus 45 gradusda ildiz osti 2 taqsim 2 ga teng. Uchinchi savol, qaysi yoy yechim? Sinus x ning ildiz osti 2 taqsim 2 dan katta qiymatlar oldi degan, ildiz osti 2 taqsim 2 dan kattalari yuqorida joylashgan, shuning uchun yuqoridagi yoy yechim. Endi mana bu nuqtaning ham qiymatini topishimiz kerak. 45 gradusdan yoy bo'ylab yurdirib keladigan bo'lsak, bu yerga kelgan paytda u 90 gradus bo'ladi. 45 dan 90 ga kelishi uchun 45 gradus qo'shildimi ustuna? Demak, bu tarafga ham 45 gradus qo'shilishi kerak mana bu nuqtani topishimiz uchun. 90 ga yana 45 qo'shsak, ikkinchi nuqtamizning qiymati 135 gradusga kelib chiqadi. Boshlanish nuqta bilan tugash nuqtani topishim kerak. Aytib o'tdim, boshlanish nuqtasi tugash nuqtasidan kichkina bo'lishi kerak. Shuning uchun boshlanish nuqtasi 45, tugash nuqtasi 135. Demak, yechim ya'ni sinus x ning ildiz osti 2 taqsim 2 dan katta qiymatlari 45 gradusdan to 135 gradusgacha. 45 gradus plus davri 2 pika x 135 gradus plus 2 pika. Radianga o'tadigan bo'lsam, pi taqsim 4 plus 2 pika x 3 pi taqsim 4 plus 2 pika degan yechim kelib chiqadi. Bu yechimni quyidagi ko'rinishda yozsak ham bo'ladi. Pi taqsim 4 plus 2 pikadan 3 pi taqsim 4 plus 2 pikagacha. Yana bitta misol ko'rsak bo'ladi. Juda aniq tushunib olishimiz uchun sinus x masalan yoki sinus 2x katta ildiz osti 3 taqsim 2 dan birlik aylanib chizamiz. Sinus bilan bog'liq tengsizlik bo'lganligi uchun yana qiymatni y o'qdan olamiz. Ya'ni birinchi savolning javobi qiymat qaysi o'qdan olinadi degan savolning javobi sinus bo'lganligi uchun qiymat y o'qdan olinadi. Ildiz osti 3 taqsim 2 degan nuqtani y o'qdan belgilayman. Ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Bilamiz, sinus ildiz osti 3 taqsim 2 ga 60 gradusda teng. Uchinchi savol, qaysi yoy yechim? Ildiz osti 3 taqsim 2 dan kattalari so'ralganligi uchun yuqoridagi yoy yechim. Endi mana bu nuqtaning ham qiymatini topib olishimiz kerak. Menimcha hamma tushunib bo'ldi qiymatni topishni. 60 gradusda yurdirib keladigan bo'lsak, bu yerga kelgan paytda 90 gradus bo'ladi. 60 dan 90 ga kelish uchun 30 gradus yoy bosib o'tdimi? Demak, bu tarafda ham 30 gradus yoy bosib o'tish kerak. 90 ga 30 ni qo'shsak,
bu yeri 120 gradusga kelib chiqadi. Endi 60 gradusdan plus 2 pikadan katta bo'lib turibdi. Endi x emas, 2x bo'lganligi uchun bu yerdan 2x deb yozaman. 120 gradus plus 2 pikadan kichik bo'lib turibdi. Tenglikning barcha tarafini 2 ga bo'lib chiqaman. Chunki tengsizlik hech qanday paytda 2x emas, x topilishi kerak. 2 ga hamma yeri bo'linadi. Bu ham bo'linadi, bu ham bo'linadi. Bular ham har biri bo'linib chiqadi. Shunda bu yerda 30 gradus plus 2 lar qisqarib ketsa, pika, bu yerda x ni o'zi qoladi. Bu yerda bo'lsa 60 gradus plus pika. Radianga o'tirsam, pi taqsim 6 plus pikadan javob pi taqsim 3 plus pika gacha bo'ladi. Ushbu tengsizligimizning yechimi. Davom qilamiz. Bundan oldingi 3 ta misolda ham sinus x ni qandaydir musbat sondan katta bo'lgan holatlarni ko'rgandik. Endi sinus x ning qandaydir musbat sondan kichik bo'lgan holatlarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol sinus x kichik 1 taqsim 2 dan. Birlik aylanib qaraymiz. Yana ushbu 5 ta ketma-ketlik bo'yicha yechamiz. Birinchi savol, qiymat qaysi o'qdan olinadi? Sinus bo'lganligi uchun qiymat y o'qdan olinadi. 1 taqsim 2 degan nuqtani y o'qidan belgilab olaman. Y ning musbat tarafida joylashgan bu nuqta musbat son bo'lganligi uchun 1 taqsim 2. Ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Bilamiz, sinus 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng. Uchinchi savol, qaysi yoy yechim? Sinus x 1 taqsim 2 dan kichiklari topilsin. Ya'ni sinusning 1 taqsim 2 degan nuqtadan kichik qiymatlar olinsin deyilgan. Bilamiz, 1 taqsim 2 dan kattalari bo'lsa yuqori bo'lardi. Kichiklari bo'lganligi uchun pastki taraflar olinadi. Chunki 1 taqsim 2 dan kichik sonlar y o'qida pastda joylashadi 1 taqsim 2 dan. Endi shunga mos yoy katta yoy bo'ladi endi. Qaysi yoy yechim degan savolga ham javob berdik. Pastdagi katta yoy yechim. Endi boshlanish nuqtasi bilan tugash nuqtasini topishimiz kerak. Buni qanday topar edik? Mana shu nuqtani olib, yechim bo'lgan yoy bo'ylab yurtib chiqar edik. Yuqoriga yurtay desam, yuqori yechim emas. Demak, past bo'ylab harakatni davom ettiraman. Mana bu yerga kelsa, bu orqaga qaytib turganligi uchun 0 gradusga tushadi. Bu yerga kelsa, -90 ga tushadi. Yana e'tibor bergan bo'lsangiz, 30 ayrilib 0 ga tushdi. 90 ayrilib -90 ga tushdi. Bu yerga kelsa, -180 ga keladi. Endi mana bu yerga kelganda yurishni to'xtatamiz. Bu qaysi nuqta? Buni topish uchun hozir -180 ga kelgan-ku. Bundan ayirib tashlayman mana shu yoyni. Ikkalasi parallel bo'lganligi uchun ushbu yoyning qiymati necha gradus bo'lsa, mana bu yoy ham shuncha gradus. Bu yer 30 gradusligidan, bu yer ham 30 gradus. Endi 180 dan 30 gradusni ayirib tashlasam, ya'ni mana bu nuqtani topish uchun -180 dan 30 gradusni ayirib tashlasam, minusdan 210 gradus hosil bo'ladi. Demak, bu nuqta minusdan 210 gradus. Ana ikkala nuqtaning ham qiymatini topdim. Endi qaysi boshlanish nuqta, qaysi tugash nuqta? Boshlanish nuqta tugash nuqtadan kichik bo'lsin degan qoidamiz bor edi. Kichik bo'lganligi uchun boshlanish nuqtasi minusdan 210 gradus va 30 gradus tugash nuqta. Demak, javob -210 gradus plus davr qo'shishimiz kerak edi. Sinusda davr 2 pika. X tugash nuqtasi 30 gradus plus 2 pika. Javobimiz radian ko'rinishida bo'lishi kerak edi. Shuning uchun minusdan buni radianga o'tiradigan bo'lsak, adashmasam 7 pi taqsim 6 keladi. Plus 2 pika x kichkina 30 gradus radianga o'tiradigan bo'lsam, pi taqsim 6 keladi plus 2 pika. Demak, ushbu sinus x kichik 1 taqsim 2 tengsizligimizning yechimi -7 pi taqsim 6 plus 2 pikadan pi taqsim 6 plus 2 pikagacha. Yana bir ikkita misol ko'ramiz. Ikkinchisi sinus x kichkina ildizosli 2 taqsim 2 dan. Birligini chizaman. Qaysi yoy yechim? Yoki avval qaysi qiymat qaysi yoqdan olinadi degan savolga javob berishimiz kerak edi. Birinchi bo'lib, qiymat qaysi yoqdan olinadi? Ildizosli 2 taqsim 2 degan qiymat y o'qdan olinadi. Y o'qidan ildizosli 2 taqsim 2 degan nuqtani belgilayman. Ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Ya'ni sinus x'imiz ildizosli 2 taqsim 2 ga bilamiz 45 gradusda teng. Uchinchi savol, qaysi yoy yechim? Ildizosli 2 taqsim 2 dan kichiklari topilsin deganligi uchun
iltizosli 2 dan kichik sonlar pastda joylashganligi uchun pastdagi katta yoy yechim. Boshlanish nuqta qaysi, tugash nuqta qaysi? Yechim bo'lgan yoy bo'ylab 45 gradusni yo'ritib chiqadigan bo'lsam, bu yerga kelganda u 0 gradus bo'ladi, chunki 45 ayrilib keladi. Orqaga qaytib turibdi va bu yerga kelgan paytda -90 gradus bo'ladi. Bu yerga kelgan paytda esa -180 bo'ladi. Endi mana shu yergacha kelish kerak. Buni topish uchun mana shu hozir ayrilib kelyapti-ku, 90 ayrilib bu yerga keldi, yana 90 ayrilib bu yerga keldi. -180 dan ayirib tashlayman mana shu yoyni. Bu yoy 45 gradus bo'lganligi uchun bu yer ham 45 gradus. 180 dan 45 gradusni ayirib tashlasam minusdan 225 gradus. Demak, mana bu nuqtamizning qiymati minusdan 225 gradusga teng ekan. Boshlanish nuqta qaysi, tugash nuqta qaysi? Kichkinasi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta bo'lar edi. Shuning uchun boshlanish nuqtasi minusdan 225, tugash nuqtasi 45. Javob -225 gradus plus 2 pika dan 45 gradus plus 2 pika gacha. Endi radianga o'tiradigan bo'lsak, minusdan 5 pi taqsim 4 plus 2 pikadan javob pi taqsim 4 plus 2 pika gacha ko'rinishda hosil bo'ladi. 3-misolni o'zingizga qoldiraman. Sinusning musbat sondan katta yoki musbat sondan kichik bo'lgan ko'rinishdagi tengsizliklarni yechishni o'rgandik. Endi sinusni manfiy sondan katta yoki manfiy sondan kichik bo'lgan ko'rinishdagi tengsizliklarni yechishni ham o'rganamiz. Birdek aylanib chizamiz. Birinchi savol, qiymat qaysi o'qdan olinadi? Sinus bo'lganligi uchun yana y o'qdan olinadi qiymat. -1 taqsim 2 y o'qdan olinadi. Manfiy son bo'lganligi uchun y ning manfiy tarafidan, ya'ni pastki qismidan olinadi. Mana bu yerda -1 taqsim 2 ni belgilayman. Ikkinchi savol, qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Bilamiz, sinus minusdan 1 taqsim 2 ga minusdan 30 gradusda teng. -30 gradus. Ikkinchi savolga ham javob topdik, -30 gradus. Uchinchi savol, qaysi yoy yechim? -1 taqsim 2 dan kattalari so'ralgan. -1 taqsim 2 dan katta sonlar yuqorida joylashganligi uchun, demak, yuqoridagi yoy yechim. Uchinchi savolga ham javob berdik. To'rtinchi savol, boshlanish nuqta qaysi va beshinchi savol, tugash nuqta qaysi? Demak, yana o'sha qoida, yechim bo'lgan yoy bo'ylab mana shu gradusni yo'ritib chiqishimiz kerak. Mana bu yerga kelgan paytda 0 gradusga chiqadi. Bu yerga kelgan paytda 90 gradus, bu yerga kelgan paytda 180 gradus va yana qanchadir yoy yurib turibdi. Bu yerni mos yoy 30 gradus bo'lganligi uchun ikkisi parallelligidan bilamiz, bu yer ham 30 gradus. Demak, 180 gradusga kelgan edi, yana 30 gradus yuradi. Shunda bu yerimiz 210 gradus bo'ladi. Demak, kichkinasi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta bo'lar edi. Boshlanish nuqtasi -30, tugash nuqtasi 210. Javob -30 gradus plus 2 pika dan katta x'imiz 210 gradus plus 2 pika dan kichkina. Radianga o'tiradigan bo'lsak, minus pi taqsim 6 plus 2 pika x 210 7 pi taqsim 6 plus 2 pika ko'rinishida yechim hosil bo'ladi. Yoki buni yozishimiz mumkin. Minus pi taqsim 6 plus 2 pikadan 7 pi taqsim 6 plus 2 pika gacha deb yozsak ham bo'ladi. Yaxshilab tushunishimiz uchun yana bitta misol ko'ramiz. Y o'qdan olaman va manfiy son bo'lganligi uchun y o'qning manfiy tarafidan olaman minusdan iltizosli 2 taqsim 2 ni. Minusdan iltizosli 2 taqsim 2. Minusdan iltizosli 2 taqsim 2 ga -45 gradusda teng sinus. Endi qaysi yoy yechim? Minus iltizosli 2 taqsim 2 dan kattalari so'ralganligi uchun bundan katta sonlar yuqorida joylashgan. Demak, yuqoridagi yoy yechim. Boshlanish nuqta qaysi, tugash nuqta qaysi? -45 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yo'ritib chiqadigan bo'lsam, bu yerga kelsa 4 gradusga chiqadi. Bu yerga kelgan paytda 90 gradus, bu yerda 180 gradus va yana qanchadir yoy yurgan. Bu yoyning qiymati bilamiz. Bu yoyning qiymati 45 gradus bo'lganligi uchun bu yer ham 45 gradus. Ya'ni 180 ga keldi, yana 45 gradus yurishi kerak. Demak, bu yeri 180 ning ustiga 45 qo'shsak 225 gradus. Kichkinasi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta bo'lishi kerak edi. Shunga ko'ra boshlanish nuqtasi
minus 45, tugash nuqtasi 225. Javob: minus 45 gradus plus 2 pk dan 225 gradus plus 2 pk gacha. Radianga o'tiradigan bo'lsam, minus pi taqsim 4 plus 2 pk dan 5 pi taqsim 4 plus 2 pk gacha bo'ladi yechimimiz. Hozir ikkala misolda ham sinusning manfiy sondan katta bo'lganlarini ko'rdik. Endi manfiy sondan kichik bo'lsa qanaqa bo'ladi? Y o'qidan minus 1 taqsim 2 nuqtani belgilayman. Minus 1 taqsim 2 ga sinus minus 30 gradusda teng. Birinchi savolning javobi qiymat qaysi nuqtadan olinadi? Y dan. Qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Minus 30 gradusda. Uchinchi savol qaysi yoy yechim? Minus 1 taqsim 2 dan kichiklari so'ralgan. Minus 1 taqsim 2 dan kichiklari pastda joylashgan. Ya'ni minus 1 taqsim 2 dan kichik sonlar pastda joylashgan va unga mos yoy pastdagi kichkina yoy bo'ladi. Endi ikkinchi nuqtani topishim kerak. Buning uchun yana o'sha qoidamiz, mana bu minus 30 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yuritib chiqamiz. Bu yerga kelsa minus 90 gradus. Minus 30 dan minus 90 ga kelgancha 60 gradus yoy bosib o'tdimi? Demak, yana 60 gradus yoy bosib o'tish kerak. Yana 60 gradus yoy bosib o'tsa, bu yeri minusdan 150 gradus bo'ladi. Minus 150 gradus bor bizda va minusdan 30 gradus bor. Kichkinasi boshlanish nuqta bo'lishi kerak edi. Shuning uchun boshlanish nuqtasi minus 150 gradus. Kattasi tugash nuqta bo'lishi kerak edi. Minus 30 gradus tugash nuqtasi. Javob: minus 150 gradus plus 2 pk dan minus 30 gradus plus 2 pk gacha. Radianga o'tadigan bo'lsak, minus adashmasam 3 pi taqsim yoki 5 pi taqsim 6 plus 2 pk dan minus pi taqsim 6 plus 2 pk gacha. Yana bitta misol ko'rib o'tamiz. Sinus x kichkina minusdan ildizosi 2 taqsim 2 dan. Birlik aylana chizaman. Yechim y nuqtadan olinadi. Minus ildizosi 2 taqsim 2. Qaysi nuqtada shu qiymatga teng degan savol beriladi ikkinchi savolda. Bilamiz, minusdan 45 gradusda sinus minusdan ildizosi 2 taqsim 2 ga teng. Endi qaysi yoy yechim degan savol bo'lar edi. Kichkinalari so'ralganligi uchun pastdagi yoy yechim. Yechim bo'lgan yoy bo'ylab mana shu nuqtadan yuritib keladigan bo'lsak, bu yerga kelganda minus 90 gradus bo'ladi. 45 gradus yoy bosib o'tdimi? Yana 45 gradus yoy bosib o'tish kerak. Natijada bu yeri minusdan 135 gradus bo'ladi. Kichkinasi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta. Javob: minus 135 gradus plus 2 pk dan minus 45 gradus plus 2 pk gacha. Ya'ni minus 3 pi taqsim 4 plus 2 pk dan minus pi taqsim 4 plus 2 pk gacha degan javob yechim bo'ladi. Sinusni barcha holatlarini ko'rib chiqdik. Oldingi misollarda har bir holatni alohida ko'rdik. Endi farqlab bilishimiz uchun 4 ta holatni ham bitta nafasda ko'rib ketamiz. Ya'ni sinus x ni musbat sondan katta bo'lgan holati, musbat sondan kichik bo'lgan holati. Sinus x ning manfiy sondan katta bo'lgan holati va manfiy sondan kichik bo'lgan holati. Birlik aylana chizamiz. Qiymat qaysi nuqtadan olinadi? Sinus bo'lganligi uchun barchasida qiymat y nuqtadan olinadi. Ya'ni 1 taqsim 2 ni musbat son bo'lganligi uchun y ning musbat tarafdan olaman. Ikkinchi savol. Qaysi nuqtada shu qiymatga teng? 1 taqsim 2 ga bilamiz, sinus 30 gradusda teng. Uchinchi savol. Qaysi yoy yechim? Kattalari 1 taqsim 2 dan kattalari so'ralganligi uchun kattalari yuqorida bo'ladi. Unga mos yoy yuqoridagi kichkina yoy bo'ladi. To'rtinchi savol. Boshlanish nuqta qaysi? Beshinchi savol. Tugash nuqta qaysi? Yechim bo'lgan yoy bo'ylab 30 gradusni yuritib chiqaman. Bu yerga kelsa 90 gradus. 30 gradus 90 ga borish uchun bunga qancha qo'shildi? 60 gradus qo'shildi. Endi yana 60 gradus qo'shsam, ikkinchi nuqtaning qiymati kelib chiqadi. 90 gradusga 60 gradus qo'shsam, ikkinchi nuqtaning qiymati 150 gradus. Ikkalasi parallel bo'lganligi uchun mana bu yoyning qiymati qancha bo'lsa, bu yoyning qiymati ham shuncha deb boshda ham aytib o'tdim. Ikkita nuqta bor bizda. Bittasi 150, bittasi 30. Bitta nuqtamiz 30 gradus, ikkinchisi 150 gradus. Qaysi biri boshlanish nuqta, qaysi biri tugash nuqta? Kichigi boshlanish nuqta bo'lar edi,
kattasi tugash nuqta bo'lar edi. Demak, javob sinus x ning 1/2dan katta qiymatlari 30 gradusdan 150 gradusgacha. Ya'ni 30 gradus plus 2 pk dan 150 gradus plus 2 pk gacha. Radianga o'tiradigan bo'lsak, pi taqsim 6 plus 2 pk dan 3 pi 5 pi taqsim 6 plus 2 pk gacha degan oraliq bizda javob bo'ladi. Ikkinchi savol. Sinus x ning 1/2dan kichiklari so'ralgan endi bunda. 1/2 y dan olinadi va musbat tarafdan olinadi. 1/2. Birinchi savolga javob berib o'tdik, y dan olinadi. Ikkinchi savol qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Sinus 1/2 ga bilamiz 30 gradusda teng. Uchinchi savol qaysi yoy yechim? Sinus x ning 1/2 dan kichik qiymatlari so'ralgan. 1/2 dan kichik qiymatlari buni pastda joylashadi va bunga mos yoy mana bu yoylar, ya'ni katta yoy. Boshlanish nuqta qaysi, tugash nuqta qaysi? Buni bilish uchun mana bu 30 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yo'tib chiqishimiz kerak edi. Orqaga qaytayotganligi uchun bu yerga kelsa 0 ga tushadi. Bu yerga kelsa -90. Mana bu yerga kelsa -180. Minusdan 180. Endi 30 gradus qaytdimi orqaga? 90 gradus qaytdi, 180 gradus qaytdi. Ayirib boryapmiz. -180 dan mana bu yoyni ham ayirib tashlasak, mana shu nuqta kelib chiqadi. Ikkalasi parallelligidan bu yoyning qiymati 30 gradus bo'lsa, bu yoyning qiymati ham 30 gradus. -80 -30 desak javob 210 chiqadi. Ya'ni ushbu nuqtaning qiymati -210 gradus. Kichigi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta bo'lishi kerak edi. Demak, kichigi -210 bo'lganligi uchun -210 gradus plus 2 pk dan 30 gradus plus 2 pk gacha bo'lgan oraliq yechim bo'ladi. Radianga o'tadigan bo'lsak, -7 pi taqsim 6 dan, ya'ni -7 pi taqsim 6 plus 2 pk dan pi taqsim 6 plus 2 pk gacha oraliq yechim bo'ladi. Uchinchi savol sinus x katta -1/2 dan. Uchinchi va to'rtinchi misollarni birinchi va ikkinchi misollardan farqi, bularda qiymat y ning musbat tarafdan olindi, ya'ni ikkalasi ham musbat qiymat edi. Bularda ikkalasi ham manfiy qiymat. Demak, y ning manfiy tarafidan olinadi. -1/2. Birinchi savol qaysi nuqtadan olinadi? Ya'ni qiymat qaysi nuqtadan olinadi? Y nuqtani oldik. Ikkinchi savol qaysi nuqta shu qiymatga teng? -1/2 ga sinus -30 gradusda teng. Uchinchi savol qaysi yoy yechim? -1/2 dan kattalari so'ralgan sinusni. -1/2 dan katta sonlar yuqorida joylashgan va unga mos yoy mana bu katta yoy. Boshlanish nuqta va tugash nuqtasini topish uchun mana bu ikkinchi nuqtaning ham qiymatini topishim kerak. Buning uchun -30 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yo'tib chiqaman. Bu yerga kelsa 0 ga chiqadi. Bu yerga kelsa 90 gradusga chiqadi. Bu yerga kelsa 180 gradus. Sezgan bo'lsangizlar qo'shilib qoldi. 30 qo'shildi, 90 qo'shildi, yana 90 qo'shildi, 180 ga keldi. Yana shunchalik yoy qo'shilsa, mana bu nuqta kelib chiqadi. Bu yoy 30 gradus bo'lganligi uchun bu yoy ham 30 gradus qo'shsak, ikkinchi nuqtamiz 210 graduslik kelib chiqadi. Boshlanish nuqtasi -30 gradus kichkina bo'lganligi uchun javob -30 gradus plus 2 pk dan 210 gradus plus 2 pk gacha. Radianga o'tiradigan bo'lsak, -pi taqsim 6 plus 2 pk dan 7 pi taqsim 6 plus 2 pk gacha degan yechim kelib chiqadi. To'rtinchi misol. Sinus x ning -1/2 dan endi kichiklari. Bu yerda kattasini qaragan bo'lsak, endi kichiklarni qaraymiz. -1/2 bu yerda joylashgan va shu -1/2 ga sinus minusdan 30 gradusda teng. Qaysi yoy yechim degan savolga javob topadigan bo'lsak, -1/2 dan kichiklari topilsin degan. -1/2 dan kichik sonlar pastda, unga mos yoy ham pastki kichkina yoy. Yechim bo'lgan yoy bo'ylab mana bu nuqtani yo'tib chiqadigan bo'lsak, bu yerga kelsa -90 gradus bo'ladi. Shu yergacha 60 gradus yoy bosib o'tdimi? Bu yoqda ham 60 gradus yoy bosib o'tishi kerak. -90 dan 60 gradus yoy bosib o'tsa, minusdan 150 gradus kelib chiqadi ikkinchi nuqtasi. Minusdan 150 gradus. Kichik bo'lganligi uchun boshlang'ich nuqtasi -150, tugash nuqtasi minusdan 130 gradus. -150 gradus plus 2 pk dan minusdan 30 gradus plus 2 pk gacha. Radianga o'tadigan bo'lsak, minusdan
5 pi taqsim 6 plus 2 pi k minus pi taqsim 6 plus 2 pi k degan javob chiqadi. Mana 4 ta holatni ham birdaniga ko'rib chiqdik. Endi o'zingizni sinab ko'ring, ya'ni o'zlashtirish uchun misollarga ham o'tsak bo'ladi. O'zlashtirish uchun misollar turkumiga yetib keldik. 4 ta sinus bilan bog'liq trigonometrik tengsizlik berilgan. Bularni yechishimiz kerak. Birinchisi sinus x katta ildiz 3 taqsim 2 dan. Yuqorida aytib o'tgan 5 ta ketma-ketligimiz bo'yicha misollarni yechamiz. Sinus bo'lganligi uchun qiymat y o'qtani qaraladi. Y o'qta ildiz 3 taqsim 2 ni belgilayman. Bu qiymatga sinus bilamiz 60 gradusda teng. Qaysi yoy yechim degan savol berilishi kerak edi. Uchinchisida sinus x ning ildiz 3 taqsim 2 dan kattalari yuqoridagi qismi. Demak, yuqoridagi yoy yechim. Ikkinchi nuqtani topishim uchun 60 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yuritib chiqaman. Bu yerga kelsa bilamiz, bu yerda 90 gradus. 90 gradusga kelgancha 30 gradusni yoy bosib o'tdi. Demak, bu tarafda ham 30 gradusni yoy bosib o'tish kerak. 90 gradusga 30 gradusni qo'shadigan bo'lsak, 120 graduslarga kelib chiqadi ikkinchi nuqtaning. Boshlanish nuqta, tugash nuqta. Kichkinasi boshlanish nuqta bo'lar edi. Demak, 60 gradusdan boshlanadi, 120 gradusda tugaydi. Javob 60 gradus plus 2 pi k dan 120 gradus plus 2 pi k gacha bo'ladi. Radianga o'tadigan bo'lsak, pi taqsim 3 plus 2 pi k dan katta, 2 pi taqsim 3 plus 2 pi k dan kichik degan yechim birinchi misolimizning yechimi bo'ladi. Ikkinchi misol, sinus x kichkina ildiz 3 taqsim 2 dan. Y o'qdan ildiz 3 taqsim 2 nuqtani belgilayman. Va bu qiymatga sinus 60 gradusda teng. Ya'ni sinusimiz ildiz 3 taqsim 2 degan qiymatga 60 gradusda teng. Yechim qaysi o'qdan olinadi? Y o'qdan oldik. Qachon shu qiymatga teng? 60 gradusda teng. Qaysi yoy yechim? Endi ildiz 3 taqsim 2 dan kichiklari so'ralgan. Kichiklari pastda joylashgan. Unga mos yoy, pastki yoy. Ikkinchi nuqtaning qiymatini topishim uchun yechim bo'lgan yoy bo'ylab 60 gradusni yuritib chiqaman. Orqaga qaytganligi uchun bu yerga kelsa 0 gradusga tushadi. Bu yerga kelsa minus 90 gradus, bu yerga chalim minus 180 gradus. 60 ayrilib bu yerga keldi, 90 ayrilib bu yerga keldi, yana 90 ayrilib bu yerga keldi. Demak, mana bu nuqtaga kelish uchun minus 180 dan yana mana shu yoyni ayirib tashlashim kerak. Bu yoy 60 gradus edi. Ikkalasi parallelligidan bu yoy 60 gradus bo'lsa, bu yer ham 60 gradus. Demak, minus 180 dan 60 gradusni ayirib tashlasam, minus 240 gradusga kelib chiqadi ikkinchi nuqtaning. Kichigi boshlanish nuqta bo'lishi kerak edi. Demak, boshlanish nuqtasi minusdan 240 gradus. Javob minus 240 gradus plus 2 pi k dan katta, 60 gradus plus 2 pi k dan kichkina. Radianga o'tadigan bo'lsam, minus 4 pi taqsim 3 plus 2 pi k, pi taqsim 3 plus 2 pi k. Ya'ni minus pi taqsim 4 minus 4 pi taqsim 3 plus 2 pi k dan pi taqsim 3 plus 2 pi k gacha bo'lgan oraliq ushbu tengsizligimizning yechimi bo'ladi. Uchinchi misol, sinus x ning minus ildiz 2 taqsim 2 dan kattalari kerak. Minusdan ildiz 2 taqsim 2 manfiy son bo'lganligi uchun y ning manfiy tarafidan olaman bu nuqtani. Minusdan ildiz 2 taqsim 2. Va bu qiymatga sinus minusdan 45 gradusga teng. Kattalari, ya'ni minus ildiz 2 taqsim 2 dan kattalari so'ralgan. Bundan katta sonlar yuqori joylashgan va unga mos yoy yuqoridagi katta yoy. Ikkinchi nuqtaning qiymatini topishim uchun minus 45 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yuritib chiqaman. Bu yerga kelsa 0 ga chiqadi. Bu yerga kelsa 90 gradusga keladi. Bu yerga kelsa 180 gradusga keladi. Bu yer 45 gradus bo'lganligi uchun yana 45 gradus yursa finishga keladi. 180 ga 45 gradus qo'shadigan bo'lsak, ikkinchi nuqtamiz 225 gradusga kelib chiqadi. Kichigidan boshlanib, kattasi tugashi kerak edi. Javob minus 45 plus 2 pi k dan 225 plus 2 pi k gacha. Radianga o'tadigan bo'lsak, minus pi taqsim 4 plus 2 pi k dan
5pi taqsim 4 plus 2pk gacha degan oraliq yechim bo'ladi. 4-misol. Buni ishlashdan oldin sinusning oldidagi ko'paytirilgan 2 ni bu tarafga bo'lish qilib o'tirishim kerak. Natijada sinus x kichik yoki teng minusdan ildiz 3 taqsim 2 degan tengsizlik hosil bo'ladi. Minusdan ildiz 3 taqsim 2 ni y ning manfiy tarafidan olaman. Va minus ildiz 3 taqsim 2 ga sinus minus 60 gradusda teng. Endi minus ildiz 3 taqsim 2 dan kichiklari so'ralganligi uchun bundan kichik sonlar pastda joylashgan va unga mos yoy pastda joylashadi. Kichik yoy, pastdagi kichik yoy. Ikkinchi nuqtaning qiymatini topishim uchun minus 60 gradusni yechim bo'lgan yoy bo'ylab yurtib chiqaman. Bu yerga kelsa minus 90 bo'ladi. 30 gradus bosib o'tdimi, bu yoqqa ham yana 30 gradus bosib o'tish kerak. Ya'ni minus 90 dan 30 gradusni ayirib tashlasam minus 120 gradus. Ikkinchi nuqtaning qiymati minusdan 120 gradusga kelib chiqadi. Kichigi boshlanish nuqta, kattasi tugash nuqta bo'lishi kerak edi. Shunga ko'ra boshlanish nuqta minus 120, tugash nuqta minus 60. Minus 120 gradus plus 2pk dan katta minus 60 gradus plus 2pk dan kichik bo'lgan oraliq yechim bo'ladi. Radianga o'tadigan bo'lsak minus 2pi taqsim 3 plus 2pk dan minus pi taqsim 3 plus 2pk gacha oraliq ushbu tengsizligimizning yechimi. Davom qilamiz. Nomer 2 ning misollari. Quyidagi tengsizliklarni yeching. Birinchisi sinus 2x katta 0 dan. Yana birlik aylanaga yuzlanamiz. Demak, qiymat qaysi nuqtadan olinadi? Y nuqtadan olinadi. Qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Ya'ni qiymat deb 0 nazarda tutilgan. Y nuqtadan 0 degan nuqta mana bu nuqta. Endi qaysi nuqtada shu qiymatga teng? Sinus 0 degan nuqtada, 0 gradus degan nuqtada ana shu qiymatga teng. Qaysi yoy yechim? 0 dan kattalari so'ralgan. O'zi qiymatdan vatar o'tkazar edik, OX o'qiga parallel qilib, endi ana shu vatarning o'zi OX o'qining o'zi bo'lib qoldi. Chunki 0 degan nuqta bu yerda. Ana shu o'qdan, OX o'qdan yuqorilari 0 dan kattalari bo'ladi, pastlari to'liq 0 dan kichiklari bo'ladi. Bizda sinus x ning 0 dan kattalari so'ralgan. Demak, OX o'qining yuqoridagi barcha nuqtalari 0 dan katta va unga mos yoy mana bu yoyim bo'ladi. Demak, qaysi nuqtada shu qiymatga teng bildik, 0 gradusda, qaysi yoy yechimligini ham bildik. Endi boshlang'ich nuqta bilan tugash nuqtasini topsak bo'ldi. Yechim bo'lgan yoy bo'ylab nuqtani yuritib chiqadigan bo'lsam, bu yerga kelgancha 90 gradus bo'ladi, bu yerga kelgancha 180 gradus bo'ladi. Demak, javob 0 gradus plus 2pk dan katta 2x kichkina pi, ya'ni 180 gradus plus 2pk dan. 2 ga bo'lib chiqadigan bo'lsam, 0 ni yozmasam ham bo'ladi. 2 ga bo'lib chiqadigan bo'lsam, pk dan katta x, buni 2 ga bo'lsam 90 gradus plus pk dan kichik qiymat kelib chiqadi. Radian yozadigan bo'lsak, javob pk dan pi taqsim 2 plus pk gacha oraliq kelib chiqadi. Ikkinchi misol, sinusning 1 taqsim 2 dan kichiklari so'ralgan. Birlik aylanaga yuzlanamiz yana. 1 taqsim 2 dan kichiklari kerak. 1 taqsim 2 mana bu nuqta, unga ya'ni 1 taqsim 2 degan qiymatga sinus bilamiz 30 gradusda erishadi. Yechim esa kichiklari 1 taqsim 2 dan kichiklari so'ralgani uchun pastdagi yoyimiz yechim bo'ladi. Yechim bo'lgan yoy bo'ylab 30 gradusni yutib chiqadigan bo'lsak, bu yerga kelgancha 0 gradusga tushadi. Bu yerda minus 90 gradus, minus 180 gradus va bu yergacha minus 210 gradusga keladi. Demak, boshlanish nuqtasi minus 210 gradus, tugash nuqtasi 30 gradus. Minus 210 gradus plus 2pk dan katta. Endi x emas, 3x minus pi taqsim 4 bo'lib turibdi. 3x minus pi taqsim 4 deman shuning uchun va 30 gradus plus 2pk dan kichkina. Radianga o'tadigan bo'lsam, minus 7pi taqsim 6 plus 2pk dan katta, 3x minus pi taqsim 4 kichkina pi taqsim 6 plus 2pk dan. Tenglikning, ya'ni tengsizlikning barcha tarafiga pi taqsim 4 ni qo'shib yuboraman. Chunki mana bu pi taqsim 4 ni yo'qotish kerak. Buning uchun tenglikning ikkala tarafiga ham pi taqsim 4 ni qo'shib yuboraman. Bunga ham pi taqsim 4 qo'shiladi. Ya'ni minus 7 pi taqsim 6 ga pi taqsim 4 qo'shiladi.
plus 2 pi k. Kichik endi 3x ni o'zi qoladi bu yerda. Pi taqsim 6 ga ham pi taqsim 4 qo'shiladi. Pi taqsim 4 ni bu yerga ham qo'shdik. Shuning uchun minus pi taqsim 4 bilan pi taqsim 4 yo'qolib ketib, faqat 3x ni o'zi qoldi. Plus 2 pi k. Mahraj 12, bunga 2 dan kerak, bunga 3 dan kerak. Minus 14 pi, bu yerda 3 pi. Minus 11 pi taqsim 12 plus 2 pi k. 3x kichik. Bunga 2 dan, bunga 3 dan mahraj bersak, 5 pi taqsim 12, 5 pi taqsim 12 plus 2 pi k yechim kelib chiqadi. Endi x ni topish uchun tenglikning barcha tarafini, ya'ni tengsizlikning barcha tarafini 3 ga bo'lib yuborsak, x ni ham qiymati kelib chiqadi. Buni 3 ga bo'lsak, minus 11 pi taqsim 36 plus 3 ga bo'lsak, 2 pi k taqsim 3 dan 5 pi taqsim, buni 3 ga bo'lsak x ni o'zi qoladi. Buni 3 ga bo'lsak 5 pi taqsim 36 plus 2 pi k taqsim 3 gacha degan oraliq tengsizlikni yechimi bo'ladi. Uchinchi tengsizlikni yechish kerak. Buning uchun doskani bu qismini o'chirib turaman. Chunki bizga tengsizlikni yechish uchun joy kerak. Sinus 3x minus 3x taqsim 5 minus 18 gradus katta yoki teng minusdan ildiz ostida 2 taqsim 2 dan. Minus ildiz ostida 2 taqsim 2 ni belgilasam, minusdan ildiz ostida 2 taqsim 2 ga sinus minus 45 gradusda erishadi. Endi minus ildiz ostida 2 taqsim 2 dan kattalari kerak. Kattalari yuqorida joylashgan. Bunga mos yoy esa yuqoridagi katta yoy. Yechim bo'lgan yoy bo'ylab minus 45 gradusni yutib chiqaman. Bu yerga kelgan payt 0 gradus bo'ladi. Bu yerga kelgan payt 90 gradus, 180 gradus va yana pi taqsim 4, ya'ni 45 gradus yoy bosib o'tish kerak. Buni ustiga yana 45 gradus qo'shsak 225 gradusga keladi. Boshlanish nuqtasi minusdan 45 gradus, kichik bo'lganligi uchun tugash nuqtasi 225 gradus. Minus 45 gradus plus 2 pi k tengligi ham bor ekan. 3x taqsim 5 minus 18 gradus va 225 gradus plus 2 pi k. Radianga o'tadigan bo'lsak, minus pi taqsim 4 plus 2 pi k. 3x taqsim 5 minus buni ham radianga o'tadigan bo'lsak, pi taqsim 10 kichik yoki teng 5 pi taqsim 4 plus 2 pi k. Tenglikning barcha tarafiga pi taqsim 10 ni qo'shib yuboraman, buni yo'qotish uchun. Minus pi taqsim 4 plus pi taqsim 10 plus 2 pi k. 3x taqsim 5 bu qisqarib ketadi pi taqsim 10lar va bu tarafda 5 pi taqsim 4 plus pi taqsim 10 plus 2 pi k. Soddalashtiradigan bo'lsak, umumiy mahraj 20, bunga 2 dan mahraj kerak, bunga 5 dan kerak. Minus 3 pi taqsim 20 keladi. Minus 5 pi ga 2 pi ni qo'shadigan bo'lsak, plus 2 pi k kichik yoki teng 3x taqsim 5 kichik yoki teng, bunga yana 5 dan, bunga 2 dan mahraj bersak 25, 2 pi ni qo'shsak 27 pi taqsim 20 plus 2 pi k yechim keladi. X ni topish uchun tenglikning barcha tarafini 5 ga ko'paytirib 3 ga bo'lib chiqsak, ushbu tengsizlikning yechimi kelib chiqadi. Uchinchi misol, tengsizlikni yeching. Ushbu tengsizlikni yechishimiz kerak ekan. Oldin buni soddalashtirib olaman. Ya'ni minus 3 ni tengsizlikning o'ng tarafiga o'tkazib olaman, plus 3 qilib. Ildiz osti 18 ko'paygan sinus 2x plus pi taqsim 3 katta yoki teng 3 dan. Endi sinus 2x plus pi taqsim 3 ni topadigan bo'lsam, bu katta yoki teng bo'ladi. 3 ko'payib turgan ildiz osti 18 bo'lishib o'tadi. Ildiz ostida 18. Buni soddalashtirib olsam, 3 taqsim ildiz osti 18. Bu 3 18 ni 9 ko'paygan 2 desak, bundan 3 chiqadi. Ildiz osti 2 qolib ketadi. 3 ga qisqartirib yuborsak, 1 taqsim ildiz osti 2 qoladi. Irratsionaldan ham qutqarsak, ildiz osti 2 taqsim 2 qoladi. Demak, sinus 2x plus pi taqsim 3 katta yoki teng, buni o'rniga yozsak bo'ladi, ildiz osti 2 taqsim 2. Buni bemalol yechib bilamiz. Ildiz osti 2 taqsim 2.
Ildizosli 2 taqsim 2 ga sinus bilamiz 45 gradusda teng. Ildizosli 2 taqsim 2 dan kattalari so'ralganligi uchun yuqoridagi yo'l yechim. Ikkinchi nuqtani topish uchun 45 gradusni yechim bo'lgan yo'l bo'ylab yuritib chiqamiz. Bu yerga kelgancha 90 gradus. 45 dan 90 bo'lish uchun 45 gradus bosib o'tdi. Demak, yana 45 gradus bosib o'tsa ikkinchi nuqta kelib chiqadi. Buning ustiga yana 45 gradus qo'shadigan bo'lsak, ikkinchi nuqtamiz 135 gradusga kelib chiqadi. Boshlanish nuqtasi 45 gradus, tugash nuqtasi 135 gradus. Javob 45 gradus plus 2 pk dan katta yoki teng 2x plus pi taqsim 3, 2x plus pi taqsim 3 kichik yoki teng 135 gradus plus 2 pk dan. Radianga o'tadigan bo'lsak, pi taqsim 4 plus 2 pk, 2x plus pi taqsim 3, 3 pi taqsim 4 plus 2 pk. Tengsizlikning barcha tarafidan mana buni yo'qotish uchun pi taqsim 3 ni ayirib yuboraman. Natijada bu yerda pi taqsim 4 minus pi taqsim 3 keladi. Plus 2 pk. 2x ni o'zi qoladi bu yerda. Bu yerda esa 3 pi taqsim 4 minus pi taqsim 3 plus 2 pk qoladi. Soddalashtiradigan bo'lsak, ikkalasi uchun umumiy maxraj 12. 12 bo'lish uchun 4 ga 3 dan, 3 ga 4 dan keladi. 3 pi dan 4 pi ni ayiradigan bo'lsak, minus pi taqsim 12 plus 2 pk kichik yoki teng 2x, kichik yoki teng bunga 3 dan, bunga 4 dan maxraj bersak, umumiy maxraj yana 12. Suratda 9 pi dan 4 pi ni ayirsak, 5 pi plus 2 pk. Endi x ni topish uchun tengsizlikning barcha tarafini 2 ga bo'lib yuboraman. Bu yerda minus pi taqsim 24 qoladi, plus 2 pk ni 2 ga bo'lsak, pk qoladi. Shundan katta. Buni 2 ga bo'lsak, 5 pi taqsim 24 plus pk qoladi. Tengligi bo'lgani uchun katta qavs. Javob mana shu ko'rinishda bo'ladi. 4-misol. Ushbu y teng funksiya x ning qanday qiymatlarida aniqlangan va x 0,2 oraliqda bo'lishi kerak. Aniqlangan deganligi uchun ushbu funksiyadan aniqlanishni xohlaman. Bilamiz, kvadrat ildizning aniqlanish sohasi uning ostida turgan ifoda nomanfiy bo'lishi kerak. Ya'ni 1 minus logaritm 1 taqsim 2 asosga ko'ra sinus x katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Va endi mana bu sinus x ni o'zi ham logaritmda turganligi uchun katta 0 bo'lishi kerak. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ikkita funksiyadan aniqlansa qoldim bu yerda. Kvadrat ildizda kelganligi uchun mana bu funksiyadan aniqlansa qoldim va logaritmda kelganligi uchun sinus o'zidan ham alohida aniqlansa qolib ketdim. Ikkalasini alohida ishlayman. Buni ishlaydigan bo'lsak, birinchi minus logaritm 1 taqsim 2 asosga ko'ra sinus x katta yoki teng 1 minus bo'lib o'tadi. Tenglikning ikkala tarafini ham minusga bo'lib yuborsam, minus yo'qoladi va tengsizlik belgisi qarama-qarshisiga o'zgarib ketadi manfiy songa bo'lganligim uchun. Keyin logaritmdan qutulsam, sinus x qoladi va logaritmik tengsizliklarda asosan 0 va 1 oralig'ida bo'lsa, logaritmdan qutulgan paytda tengsizlikning belgisi qarama-qarshi o'zgarar edi. Hozir kichik yoki teng bo'lib turibmi? Endi katta yoki teng bo'lib ketadi. 1 taqsim 2 ning birinchisidan. 1 taqsim 2 ning birinchisidan. Demak, mana shu tengsizlikni yechishimiz kerak bo'lib qoldi va keyin buni ham yechishimiz kerak. Demak, buni soddalashtirganda sinus x katta yoki teng 1 keldi. Sistema buni yozsam sinus x katta 0. Xulosa chiqarsak ham bo'ladi shu yerdan. 1 taqsim 2 dan katta bo'lgan son doimo 0 dan ham katta. Shuning uchun faqat buni o'zini ishlab qo'ysak, ikkalasi uchun ham mana bu o'zi umumiy yechim bo'lib biladi. Ya'ni 0 dan katta bo'lgan son bilan 1 taqsim 2 dan katta bo'lgan son turibdi. 1 taqsim 2 dan katta bo'lgan son doimo 0 dan ham katta. Shuning uchun pastdagi tengsizlikni yechib o'tish shart emas. Mana buni o'zi buni ham olib ketadi. Shunda hozir biz sinus x katta yoki teng 1 taqsim 2 tengsizlikni yechsak, ushbu funksiyaning aniqlanish sohasini topgan bo'lamiz. Bir taqsim 2 ga sinus 30 gradusda teng. Kattalari so'ralganligi uchun yuqoridagi yo'l yechim. Bu yerga kelsa
90 gradusga keladi. 30 dan 90 ga kelgancha 60 gradus bosib o'tdi. Yana 60 gradus qo'shsam, ikkinchi nuqta kelib chiqadi. 90 ga 60 ni qo'shsak, ikkinchi nuqtaning qiymati 150 gradusga kelib chiqadi. Boshlanish nuqtasi 30 gradus, tugash nuqtasi 150 gradus. 30 gradus plus 2 pika x 150 gradus plus 2 pika. Radianga o'tadigan bo'lsak, pi taqsim 6 plus 2 pika x 5 pi taqsim 6 plus 2 pika. Demak, ushbu tengsizlikning yechimi, ya'ni mana bu funksiyaning aniqlanish sohasi pi taqsim 6 plus 2 pikadan 5 pi taqsim 6 plus 2 pikagacha bo'ldi. Endi misolda shart bor edi. Faqat 0 va 2 pi oraliqda aniqlangan qiymatini top deyilgan. Ya'ni aniqlanish sohani 0 va pi 2 oraliqqa tegishli qiymatlar ol deyilgan. Demak, mana bu yechimni ham 0 va 2 pi oraliqqa tegishli qiymatlarni olishim kerak. Buning uchun k ga son beraman. Chiqqan yechimlarimiz 0 bilan 2 pi orasida bo'lishi kerak. K ga 0 bersam, yo'qolib ketadi. Pi taqsim 6 o'zi qoladi. Bu yerda 5 pi taqsim 6 o'zi qoladi. Ya'ni k ga 0 bersam 30 gradus bilan 150 gradus qoladi. 30 gradus mana bu yerlarda, 2 pini bilamiz 360 gradus. Demak, 150 gradus taxminan shu yerlarda. Ikkalasining oralig'i bu yer. Endi k ga boshqa son berib ko'rsak, masalan k ga manfiy son beradigan bo'lsak, -1 beradigan bo'lsak, to'liq manfiy bo'lib ketadi. Bu yerdan -1 beradigan bo'lsak, bu yer ham to'liq manfiy bo'lib ketadi. Va manfiy sondan manfiy songacha bo'lib qoladi oraliq, lekin bizda manfiy oraliq yo'q. Ya'ni manfiy sonlar oraliqqa kirmaydi. Shuning uchun k ga manfiy son berganimizdan foyda yo'q. Endi 0 berganda bitta yechim chiqdi hozircha. Endi musbat son, ya'ni 1 berib ko'rsak k ga. 1 beradigan bo'lsak, 2 pi ni ustiga pi taqsim 6 qo'shilib ketadi. Ya'ni 360 gradusga 30 gradus qo'shilib 390 bo'lib ketadi. Bu tarafi undan ham katta bo'lib ketadi. Ya'ni mana bu oraliqdan chiqib ketadi, bu yoqqa o'tib ketadi. Shuning uchun k ga musbat son bersak ham to'g'ri kelmaydi, oraliqdan chiqib ketadi. Manfiy son bersak ham oraliqdan chiqib ketadi. Faqat k ga 0 bersakkina oraliq o'rildi. Ya'ni mana shu bittagina shu oraliqning o'zi 0 va 2 pi oraliqqa tegishli. Javob 30 dan 150 gacha. Pi taqsim 6 dan 5 pi taqsim 6 gacha degan yechimimizgina faqat shu 0 va 2 pi oraliqqa tegishli. 5-misol. Ushbu tengsizlik x ning qanday qiymatlarida o'rildi va bu misolda ham x ning faqat 0 va 2 pi oraliqdagi yechimlarni ol deb shart qo'ygan. Oldin ushbu kvadrat ko'rinishidagi trigonometrik tengsizlikni yechib olamiz. Buning uchun b ga ishlatamiz. Sinus x ni t deb belgilab oladigan bo'lsam, t kvadrat minus 5 taqsim 2 t plus 1 kichik yoki teng 0 ko'rinishidagi kvadrat tengsizlik keladi. Bu tengsizlikni chiziqli ko'paytuvchilarga ajratib olaman. Buning uchun bizga ildizlar kerak bo'ladi. Diskriminant teng b kvadrat minus 4ac 25 taqsim 4 minus 4 ko'paygan 1 ko'paygan 1. 25 taqsim 4 minus 4. 4 dan mahraj bersam 16, 9 taqsim 4 qoladi. T1 minus b plus ildizosida d taqsim 2a. 5 taqsim 2 plus bundan 3 taqsim 2 chiqadi, taqsim 2 ko'paygan 1. Bu ham 8 taqsim 2 taqsim 2. Javob 2 chiqadi. T2 5 taqsim 2 minus 3 taqsim 2 taqsim 2. 2 taqsim 2 taqsim 2, ya'ni 1 taqsim 2. Xo'sh, t deb sinus x ni oldik. Ushbu ko'rinishdagi tengsizliklarda deyarli ko'pchilik abituriyentlar quyidagi xatoga yo'l qo'yadi. Ya'ni hozir bizda yechimlari t1 teng 2 chiqdi, t2 teng 1 taqsim 2 chiqdi. t1 teng 2 dagi t ning o'rniga sinus x ni qo'yib, sinus x teng 2 deydilar. Buning o'rniga sinusni qo'yib, sinus x teng masalan 1 taqsim 2 deydilar. Natijada sinus x hech qachon 2 ga teng bo'la olmaydi deydida, buni bo'sh to'plam deb yozib ketadilar. Ana shu yerda xatolikka yo'l qo'ygan bo'ladi, chunki trigonometrik tengsizliklarda unaqa ishlanmaydi. Tengsizlik chiziqli ko'paytuvchilarga ajratiladi. Ya'ni ax kvadrat plus bx plus kvadrat uchxatni a x minus x1 x minus x2 ko'rinishida chiziqli ko'paytuvchiga ajratganimiz singari buni ham chiziqli ko'paytuvchiga ajratamiz. A ning o'rnida bizda 1 bo'lib turibdi. Yozib o'tirmayman. X ning o'rnida esa noma'lum bo'lib bizda sinus x turibdi.
Demak, sinus x minus x1, ya'ni birinchi ildiz. Bizda birinchi ildizning qiymati 2. Sinus x minus ikkinchi ildiz. Ikkinchi ildizning qiymati 1/2. Va kichik yoki teng 0. Mana bu sizni olmay ketgan, bo'sh to'plamni tashlab ketgan yechimingiz bizda tengsizlikning ishorasini aniqlash uchun ishlatiladi. Ya'ni ushbu birinchi qavs doimo manfiy. Chunki sinus x ning eng katta qiymatini qo'ygan taqdirimizda ham ifoda manfiy chiqadi. Eng katta qiymati 1 ni qo'ysak ham 1 dan 2 ni ayirsak manfiy. Ana shu ishorani aniqlash uchun buni ham olib ketishimiz kerak. Demak, birinchi qavs doimo manfiy. 0 dan kichiklari, ya'ni manfiy qiymatlari kerak. Manfiyni musbatga ko'paytirsakkina manfiy chiqadi. Shuning uchun sinus x minus 1/2 ifoda musbat bo'lishi kerak, ya'ni katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Agar mana buni yozmay ketganingizda, shu yo'lni o'zida buni bo'sh to'plam deb tashlab ketib, buni yozmay ketganingizda siz 0 dan kichik deyilgan shartida shunga qarab sinus x minus 1/2 ni katta yoki teng emas, kichik yoki teng 0 deb hisob ketar edingizlar va javob xato chiqardi. Shuning uchun trigonometrik tengsizliklarda iloji boricha hech nimani qoldirib ketmaslik kerak. Endi sinus x minus 1/2 katta yoki teng 0 tengsizlikni yechadigan bo'lsak, sinus x katta yoki teng 1/2 keladi. 1/2 ga 30 gradusda teng va 1/2 dan kattalari so'ralganligi uchun yuqoridagi yoy yechim. Bu yerga kelsa 90 gradus, 30 dan 90 ga kelgancha 60 gradus yurdi. Yana 60 gradus qo'ysak, ikkinchi nuqtamiz 150 gradusga kelib chiqadi. Demak, boshlanish nuqtasi 30 gradus, tugash nuqtasi 150 gradus. Javob 30 gradus plus 2 pk dan katta yoki tengligi ham bor bu tarafda. Yoki teng x kichik yoki teng 150 gradus plus 2 pk dan. Radianga o'tiradigan bo'lsak, pi taqsim 6 plus 2 pk dan katta yoki teng x kichik yoki teng 5 pi taqsim 6 plus 2 pk dan. Endi mana shu yechimning 0 va 2 pi oraliqdagi qiymatlari kerak. Demak, 0 va 2 pi oraliqdagi qiymatlari kerak. K ga son beramiz. Bundan oldingi nomer 4 misol bilan bir xil bo'lib qoldi. K ga 0 beradigan bo'lsak, 0 bo'lib ketib pi taqsim 6 ni o'zi qoladi. Pi taqsim 6 va bu tarafda 5 pi taqsim 6 ning o'zi qoladi. Pi taqsim 6 dan 5 pi taqsim 6 gacha degan, ya'ni k ga 0 bersak, bular yo'qolib ketish hisobiga pi taqsim 6 dan 5 pi taqsim 6 gacha oraliq chiqadi. Bu mana bu oraliq. Endi k ga boshqa son bersak, ya'ni manfiy son bersak, minus 1 bersak, bu taraf ham manfiy bo'lib ketadi. Bu taraf ham manfiy bo'lib ketadi va manfiy oraliq hosil bo'ladi. Manfiy oraliq bizga kerak emas, chunki 0 dan katta, 2 pi dan kichik oraliq kerak. Demak, manfiy sonlar qo'ya olmaymiz k ga. K ga boshqa musbat son berib ko'rsak, masalan 1 berib ko'rsak, 1 bersak 2 pi keladi. Pi taqsim 6 qo'ysak 2 pi dan katta son keladi. Mana bu tarafdagi yechimlar keladi. Lekin bizga faqat ushbu oraliqdagi yechim so'ralganligi uchun bu tarafi yechim bo'la olmaydi. Javob faqat mana shu qiymat. Pi taqsim 6 dan 5 pi taqsim 6 gacha bo'lgan oraliqgina 0 va 2 pi oraliqdagi yechimi bo'lib biladi ushbu tengsizligimizning. Oxirgi misolga ham yetib keldik. Tengsizlikni yeching. Sinus 6x ko'paygan kosinus 2x kichik kosinus 6x ko'paygan sinus 2x. Tengsizlikning o'ng tarafdagi ifodasini chap tarafga olib o'taman. Sinus 6x ko'paygan kosinus 2x minus bo'lib o'tadi. Kosinus 6x ko'paygan sinus 2x. Kichik buning o'rnida 0 qoladi. Keyin qarabsizki, bu yerda sinus alfa minus beta, ya'ni sinusning qo'shish formulasi kelib qoladi. Sinus alfa kosinus beta, kosinus alfa sinus beta bo'lsa, bizga sinus alfa minus betani berar edi. Kichik 0 bo'lib turibdi. Demak, sinus 4x qoladi, kichik 0 dan. Endi mana bu oddiy trigonometrik tengsizlikni, ya'ni biz uchun oddiy bo'lib qolgan trigonometrik tengsizlikni yechsak bo'ldi. 0 degan nuqta bu OX o'qini o'zi. Ana shu 0 ga 0 gradusda teng sinus va shu 0 dan kichiklari so'ralgan. 0 dan kichiklari pastki yoy. Mana bu 0 nuqtani yechim bo'lgan yoy bo'ylab yuritadigan bo'lsak, bu yerga kelguncha orqa tarafga qaytib ketayotgani uchun minus 90 gradus, bu taraf esa minus 180 gradusga boradi. Kichik bo'lganligi uchun boshlang'ich nuqta 180, tugash nuqtasi 0.
minus 180 gradus plus 2 pk 4x 0 gradus plus 2 pk. Radianga o'tiradigan bo'lsak bu minus pi plus 2 pk kichik 4x 0 ni yozib o'tirish shart emas, 2 pk ni o'zi qoladi. Barcha tarafni 4 ga bo'ladigan bo'lsak, javob kelib chiqadi. Minus pi taqsim 4 plus buni pi ga 4 ga bo'lsak, pk taqsim 2 dan pk taqsim 2 gacha degan yechim kelib chiqadi.